Diqqat aholiga tezkor xabar. O'zbekistonda alkogol va sigaret iste'mol qiluvchilar barcha ogoh bo'lsin. Endi tamom. Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoim doim qo'llasin. Diqqat qiling. Endi O'zbekistonda sigaretni donalab sotgan, shuningdek 21 yoshga to'lmagan shaxslarga sotganlar 15 million so'mgacha jarimaga tortiladi. 26 avgustdan boshlab mamlakatda etiketlanmagan tamaki mahsulotlarini sotish, shuningdek 21 yoshga to'lmagan shaxslarga sotish va dona bo'lak sigaret sotish taqiqlanadi.